Ishora bering. Bu buyumlarni ayollar ixtiro qilishgan. Ayollar tomonidan ixtiro qilingan foydali buyumlar. Ayollardan nafaqat yozuvchilar, olimlar, balki ixtirochilar ham chiqqan. Aynan ular bizning kundalik yumushlarimizda asqotadigan ko'plab kerakli buyumlarni ixtiro qilishgan. Bir martalik tagliklar. Marion Donovan ismli bu ayol ixtirochi oilasida o'sgan va otasining iste'dodini to'liq meros qilib olgan. Aynasi Marion ona bo'lgach, chaqaloqning kiyimlarini qanday qilib toza va quruq saqlash haqida o'ylay boshlaydi. Shunday qilib ixtirochi bir necha bor ishlangan bir martalik taglikni o'ylab topadi. Aftidan butun dunyo darhol bu ayolga ta'zim qilishi kerak edi. Biroq tagliklar ishlab chiqaruvchisini topishga bo'lgan birinchi urinish tushunmovchilik bilan yakun topadi. Erkaklar bir martalik taglik nima u? Bu kimga kerak deb ustidan kuladi. Ammo bugungi kunda ota-onalarning hayotini butunlay o'zgartirgani uchun olimadan minnatdor bo'lish lozim. Idish yuvish mashinasi. Idish yuvish mashinasining yaratilishi Josefina Cochrane ismli ayol bilan bog'liq. Afsonaga ko'ra, u oilasidagi yo'qotishdan keyin ushbu qurilmani yasashni o'z zimmasiga oladi. Biroq uni tajriba qilishga undagan oddiy ehtiyoj edi. Josefinaning eri vafot etgach, oilasi qarzga botib qoladi. Natijada ayol o'zining muhandislik qobiliyatini ishga solib, yasagan narsalarini sotishga harakat qilishdan boshqa iloji qolmaydi. U orqa hovlidagi omborga qamalib oladi va ko'p o'tmay dunyoga idishlarni sovun li kupik yoki toza issiq suv bilan yuvadigan mashinani namoyish etadi. Abgar shkalasi. Bugungi kunda har bir ona tug'ruqxonada bu so'zlarni bolaning jinsi, vazni va bo'yi bilan birga eshitadi. 1952-yilda anesteziologlar konferensiyasida iste'dodli shifokor Virginia Abgar yangi tug'ilgan chaqaloqlarning holatini baholash tizimini joriy etadi. Hayotning dastlabki daqiqalarida chaqaloqning nafas olishi, reflekslari, terisining rangi va pulsini kuzatish orqali shifokorlar uni 10 ball shkala bo'yicha tezda baholaydi va keyingi muolajalar, shu jumladan reanimatsiya zarurligi to'g'risida qaror qabul qiladilar. Kenguru ryukzak. 50 yil oldin Ann Moore ismli ayolning ixtirosi shov-shuvlarga sabab bo'ladi. Pediatr Ann 1960-yillarda G'arbiy Afrikada tinchlik korpusida ishlagan. U yerda u nafaqat bolalarni davolagan, balki onalariga chaqaloqlarga qanday g'amxo'rlik qilishni ham o'rgatgan. Amerikaga uyiga qaytgan Ann tez orada ona bo'ladi. U qizini aravada olib yurishdan ko'ra afrikalik ayollarga o'xshab ko'tarish qulayroq ekanligini tushunadi. U Afrikada ko'rgan xalta dizaynini mustahkam suyanchiq bilan to'ldiradi va 1969-yilda kenguru ryukzakni patentlaydi. Avtomobil oynalarini tozalagichlari. 1903-yilning sovuq qishida rieltor, uzum yetishtiruvchi va ixtirochi Mary Anderson Nyu-Yorkka keladi va trolleybusda yurishga majbur bo'ladi. Ayoz, shamol va qorga qaramay, haydovchi derazalari ochiq holda harakatlanayotgan edi. Aks holda yo'lni ko'rishning iloji bo'lmasdi. Xuddi shu yili Mary kabinadan boshqariladigan rычаг ixtiro qiladi va patentlaydi. Rычаг yordamida haydovchi tashqi tomonga biriktirilgan rezinani harakatga keltiradi va oynani tozalaydi. Uzoq vaqtgacha hech kim birinchi oyna tozalagichlarni jiddiy qabul qilmaydi. Tadbirkorlar bu biznesda daromad hech qachon xarajatlarni qoplamasligiga ishonishadi. Lekin hozir uning bu ixtirosidan, ya'ni avtomobil oynalarini tozalagichlari barcha haydovchilar minnatdor. Qahva filtri. Dresdenda noshir oilasida tug'ilgan Melita Benz bolaligidanoq mehribonligi va g'ayrati bilan tanilgandi. Turmushga chiqib 2 o'g'illi bo'lgan Melita tez-tez bir chashka sevimli qahvasini ichib dam olardi. Unga faqat idish tagida qoladigan qahva quyqasi yoqmasdi. Bir kuni uning xayoliga ajoyib fikr keladi. Kastrulga tagini teshib, o'g'lining daftaridagi bosma qog'ozini qo'yib, kofeni shu filtr orqali sussachi. 1908-yilda u o'z ixtirosi uchun foydali model sifatida patent oladi va darhol katta kelajakka ega bo'lgan oilaviy biznesni ochadi. Ko'rinmas shisha. 1935-yilda Katherine Blodgett General Electric kompaniyasida ishlagan. U ushbu kompaniyadagi birinchi ayol olima bo'lib, nozik plyonkani shisha va metalga o'tkazish yo'lini kashf etish baxtiga sazovor bo'ladi. Natijada tasvirni aks ettirmaydigan shishani ixtiro qiladi. Uning ixtirosi kamera, mikroskop, ko'zoynak va boshqalarni ishlab chiqarishda juda asqotadi. Va nihoyat, ayollarning eng sevimli anjomi soch dazmoli. Sara Walker ismli ayoldan oldin hech kim sochlarni tekislaydigan qurilma haqida o'ylamagan. Jingalak sochli afroamerikalik ayol Sara silliq soch turmagini xohlaydi. Bir kuni u metal taroqni isitib, sochlarini taraydi.
O'sha vaqtda ham Sara allaqachon o'zining kichik biznesiga ega edi. U sochlarini davolaydigan balzam va moylar sotardi. Ammo istiladigan taroq texnologiyasi haqiqiy omad edi. Aynan u bilan qora tanli ayollar, keyin esa boshqa jingirak sochli ayollar tekis sochga ega bo'lishadi. Aytgancha, Sara mustaqil holda million dollar ishlab topgan birinchi afroamerikalik ayol sifatida ham tarixga muhrlanadi. Ayollarning qo'lidan faqat bola parvarishlar, ovqat qilish keladi xolos desangiz, adashasiz. Ko'rib turganingizdek, ular yaxshigina ixtirochi ham. Obbo ayollar ey!